Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Alloh taologa hamdu salo, Muhammad alayhisolatu vasallamga durudu salovatlarimiz bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo otamiz Odam alayhissalomni o'z qo'li bilan yaratdi. Unga o'z ruhidan jon ato qildi. Azizu mukarram ayladi. Yer yuzini inson uchun yaratib qo'ydi. Yer yuzini obod qilmoqlik, bir-birlar bilan do'st, aka-uka bo'lib yashamoqlikka buyurdi. Shu bilan bir qatorda mana shu yaralingan insonning qadri qimmati, joni, unga berilgan ruh nihoyatda qimmatli ekanligini ham ogoh etib, Alloh bergan jonni majburlab olish, qotillik bilan olish harom qilindi va bir insonni jonini zulm bilan olgan insonlarga qasos olmoqlik, undan qasos olmoqlik vojib bo'ldi. Qasosni kim oladi? Qasosni qozi, hukumat oladi. Qasosni turli jazolar bilan qasos olinadi. Shuning uchun ham aziz bo'lgan insonni jonini zo'ravonlik bilan olish mumkin emas. Imom Abu Hanifa rahmatullohi aytadilarki, bir guruh kishilar bir kishi nohaq qatl etsa, uning qasosi uchun o'sha guruhning hammasi qatlga mahkumdir. Bugungi kun tilida aytadigan bo'lsak, guruh bo'lib turib bir insonni o'ldirish davlat miqyosida ham, Alloh taoloning huzurida ham eng katta kechirilib bo'lmas gunoh ekanligini va ularga qasos, ya'ni jazo berishlik vojib ekanligini bilamiz. Chunki bir insonni o'ldirishga yoki bo'lmasa unga zulm qilishga ketayotganda, agar ertaga qo'lga tushib qolsam, men ham o'ldirilaman, menga ham jazo beriladi degan qo'rqinch bo'lsa, ana o'sha odamlar qiladigan jinoyatlardan qo'rqib bu ishlarni qilmaydi. Mana rivoyat qilinadiki, bir insonni o'ldirdi va mirshablardan qochib Nil daryosining bo'yiga kelib qoldi. Qarasa, ro'parasidan bir katta bo'ri chiqib qoldi. Bo'riga yem bo'lishdan qo'rqib, o'sha yerda shoxlari daryoga tushib turgan bir qalin daraxtning ustiga chiqib ketdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, daraxtning ustida bir ilon unga hamla qilishlikka shay turgan edi. U qo'rqqanidan o'zini Nil daryosiga otdi va u yerda uni poylab turgan timsohlar tilka pora qildi. Alloh subhanahu va taoloning bir bandasini o'ldirganligi uchun Alloh subhanahu va taolo mana shunday qilib uni jazolab qo'ydi. Bir birodarimiz rivoyat qilib berganki, Moskvaga poyezdda ketyapmiz, 4 bir kupedan joy olganmiz. 3 ta norg'ul, baquvvat, yuzlari ko'kimtir, ko'rinishi qo'rqinchli bo'lgan 3 ta yigit ham birga menga sherik bo'ldi va ular poyezdga o'tirgandan so'ng o'zlarini ichkiliklarini boshlab yubordi. Rosa ichishib, har xil bemaza gaplarni gapirib, keyin kayflari ochiq qilgandan keyin menga dardini ocha boshladi. Bizlar killermiz, ya'ni zakasga odam o'ldiradigan odamlarmiz. Bizni ko'rganlar, bular boy, badavlat, xotirjam, zo'r yashayapti, zo'r mashinasi, zo'r uylari bor deb o'ylashadi. Aslida eng qattiq azob, iztirobni biz chekamiz. Sababi kim? Shunday ko'zimiz yumilishligi bilan o'lgan, nohaq o'ldirilgan odamlarning ruhlari kelib bizni bezovta qila boshlaydi. Har xil vahimalar bilan bizga uyqu bermaydi. Bizga uyqu yo'q. Faqatgina hayotimiz g'am va tashvishdan iboratdir. Alloh subhanahu va taolo bizni mana shunday qilib jazolamoqda. Endi oxiratdagi azob qanday bo'ladi, uni bilmaymiz deb javob bergan. Ana shuning uchun ham aziz birodarlar, birovga zulm qilmang, birovni nohaq o'ldirmang. Agar birovni nohaq o'ldiradigan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo unga ato qilgan ruhni zo'ravonlik bilan chiqarib o'ldirsangiz, bir kuni albatta Alloh taoloning qo'liga tushasiz va Alloh taolo nohaq o'ldirilgan
insonning qasosini sizdan olmasdan qolmaydi. Shu bilan bir qatorda bitta narsani yaxshi bilaylikki, hayotda ko'p ko'rganmizki, falonchini o'ldirib qochib ketibdi. Oradan 1 yil 2 yil o'tgandan so'ng qaytib kelib o'zini mirshabga topshiribdi degan ko'p voqealarni ko'rganmiz, eshitganmiz. Sababi demak o'sha o'lgan insonning ruhi unga tinchlik, xotirjamlik bermaganligi bois ham men turmada, qamoqxonada chiriganim yaxshiroq bir umr bu taqib azoblar ostida yurganimdan ko'ra deb o'zlarini olib kelib mirshabga topshirganlar ko'p. Shuning uchun Alloh aziz qilgan, jon ato qilgan insonni o'ldirish, unga zulm qilishlikni Alloh taolo harom qildi va o'sha odam o'ldiradiganlarga turli xil azoblar borligini ham bayon ayladik. Aslo va aslo nohaqdan bir insonni joniga qasd qilib, uni mol mulkini tortib olish yoki mansabida mosuvo qilish uchun o'ldirmaylikkim. Al-qasosu minal haq, ya'ni qasos Alloh taolo tomonidan bo'ladi. Shuning uchun qasos deganda biz o'zimizcha samasud qilib, o'zlarimiz yig'ilib olib, kimdandir qasos olish maqsadida qotilni o'ldirish yoki tahqirlashga haqqimiz yo'q, balki uni ushlab o'sha tegishli joylarga taqdim qilishligimiz yaxshiroqdir. Assalomu alaykum va rahmatulloh.